kitob zamonlar dengizida sayohat qilayotgan va o'zining qimmatbaho yukini avlodlardan avlodlarga tashiyotgan hikmatlar kemasidir. Chindan ham har bir kitob o'ziga xos bir mo'jiza, lekin Marhamat tumanida barpo etilgan mana shu zamonaviy kutubxonaning o'zini ham bir mo'jizalar shaharchasiga qiyoslash mumkin. 150 ming kitob sig'imiga ega, qolaversa axborot tizimiga ulangan va dunyoning istalgan joyidagi eng nodir durdonalarni o'qish imkoniyatini beruvchi ushbu kutubxona bugun o'z ixlosmandlariga eshiklarini ochmoqda. Uch qavatdan iborat ushbu kutubxona sharqona uslub hamda zamonaviy arxitektura uyg'unligi asosida qurilgan. Bir tarafdan tashqi dizayni qolaversa, unda joylashtirilgan kitoblar ixlosmandlar oqimini oshirishga, tumanda kitobxonlik madaniyatini yuksaltirishga xizmat qilishi aniq. Xalq ta'limi vaziri Sherzod Shermatov ushbu yangi ziyo maskanining imkoniyatlari bilan tanishdi. Prezidentimiz o'z faoliyatlarini ilk yillardan beri ikkita katta masalaga alohida urg'u beradi. Birinchisi shu tadbirkorlikni rivojlantirish, tadbirkorlarga sharoit yaratish bilan birgalikda odamlarni ko'proq kitob o'qishga jalb qilish. Mana shu ikkita katta bunda olib qaraydigan vazifani mana Marhamat tumanida hozir haqiqatda bir amaliy namunasini ko'rib turibmiz. Ya'ni tadbirkorlikka yaratilgan sharoitlar natijasida mana bir katta tadbirkorimiz o'zini biznesini rivojlantirib, mana yaxshi natijalarga erishib bilan birgalikda o'zini hisobidan mana shunaqa bir chiroyli kutubxonani yaratgan va bolalar uchun sharoitga o'qishga imkoniyat qilib qo'ygan. Ya'ni bu ham shu davlatimiz rahbarini g'oyalarini haqiqatda amaliy isboti, haqiqatda qanchalik to'g'riligini bir namuna sifatida ko'rsa bo'ladi. Bu kabi mana bolalarga yaratiladigan sharoitlardan qolgan tadbirkorlarimizni ham yaxshi havas qilib, uzoq-uzoq hududlarimizda ham mana shunaqa chiroyli bolalarimiz uchun kutubxonalar, bolalarimiz uchun qo'shimcha ishlashga imkoniyatlar yaratiladi. Kutubxonadan tashqari mana shaxmat o'tkazish uchun qanaqa katta imkoniyatlar yaratilgan ekan. Undan tashqari yana bolalarimizni shotdan turib bemalol o'sha Amerikadagi katta logistika kompaniyalariga o'z xizmatlarini o'tkazish imkoniyatlarini ko'rib chiqdik. Ya'ni bolalarimizni Andijon viloyatidagi shu Marhamat tumanidagi bolalarimizni uydan tashqariga chiqmasdan turib Amerikadagi kompaniyalarga xizmat qilib, o'sha Amerikada berish mumkin bo'lgan yuqori oyliklarni olib, oilasi bilan bir baxtli sharoitda yashashga imkoniyat yaratilgan. Bu joyga kelgan kitobxon 150 ming turli yo'nalishlardagi durdonalarni, bundan tashqari zamonaviy kompyuterlar yordamida 300 mingdan ziyod elektron kitoblarni o'qish imkoniyatiga ega bo'ladi. Kutubxona barcha uchun mutlaqo bepul xizmat ko'rsatadi. Innovatsion hududga aylanayotgan Marhamatga mana shunday yangicha qiyofadagi kutubxonalar yarashadi albatta.